Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana islom moliyasiga doir, tradingga doir videolarda davomini qilishlikka fursat bo'ldi. Alhamdulillah, mana videolarimizni davom ettiramiz. Bugungi videoyimiz kriptovalyutaga oid bo'ladi. Kriptovalyuta bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar, kriptovalyutaga qiziqqanlar, bitcoinchilar, bu video sizlar uchun va iloji bo'lsa shu bitcoin bilan yoki boshqa narsalarga, shu kriptovalyutalarga qiziqayotgan tanishinglar bo'lsa, do'stinglar bo'lsa, oila a'zoinglar bo'lsa, shularga yuboringlar. Bu video foyda beradi degan umiddaman. Xo'p, kriptovalyutaga keladigan bo'lsa, kriptovalyutani o'sha ko'pchilik bildi. Bu onlayn pul bo'ladi, ya'ni qog'oz pul emas. Xo'p, endi to'xtalib o'tmayman, nimaligiga, qanday ishlashligiga, misol uchun blokchaynda ishlashligi, ya'ni boshqa narsalari to'g'risida gapirib o'tilmaydi. Bu narsa to'g'risida ko'pchilik biladi. Hop. Endi kriptovalyutani biladigan ma'lumotlarimiz hozircha misol uchun blokchaynda ishlashligi, qanday sxemalarda ishlashligi, bu prosta bizga berilgan ma'lumot to'g'risida bilamiz. Ya'ni hammaga noma'lum bo'lgan o'sha Bitcoin yaratuvchisi, misol uchun Satoshi yozib ketgan dokument bo'yicha, bizga qoldirib ketgan white paper bo'yicha biz o'sha ma'lumotlarga egamiz. Lekin hech kim blockchain sistemasida Bitcoin qanday ishlashligi, boshqa narsalarni hammasini 100% hech kim bilmaydi. Ya'ni buni 100% qayerdan ketib, qayerga bo'lishini hech kim bilmaydi va bunda noaniqlik ozgina bo'lsa ham bo'ladi bu sistemani ichida. Endi kriptovalyuta asosan nimaga ishlatiladi? Xo'p, kriptovalyutani birinchi chiqqan paytlarda asosan ishlatilishi anaqasi dark web degan joyda ishlatilgan. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, internetdagi qora bozorda. Qora bozorda u yerda misol uchun qurollar sotilgan, kredit kartalar sotilgan, giyohvand moddalar, shunga o'xshagan bir noqonuniy bo'lgan narsalar sotilgan. O'sha joylarda kriptovalyutani ishlatish qulay bo'lgan, chunki uni kim yuborayotgani, qayerga borayotganini bilib bo'lmaydi. Orqasidan izlab topish juda qiyin. Endi kriptovalyutaga agarda qiziqayotgan bo'lsangiz, uni savdo qilmoqchi bo'lsangiz, bitta savol keladi. Kriptovalyutani siz valyuta sifatida ko'ryapsizmi yoki uni mulk sifatida ko'ryapsizmi? Bu ikkalasini yaxshilab tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Fatvo shunga asosan ikkita hozirda fatvo, men biladigan fatvolar ikkitaga bo'lingan. Birinchisi Muftiy Taqiy Usmoniy. Muftiy Taqiy Usmoniyni ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, O'zbekistonga ham adashmasam 2018-yilda kelgan, kelib shu yerda ziyorat qilib ko'rib ketgan. U inson hozirgi paytdagi islom moliyasini oddiy qilib tushuntirganda legendasi hisoblanadi. U inson pokistonlik va otasi ham adashmasam Pokistonda juda katta ilm ahllaridan bo'lgan, adashmasam muftiysi bo'lgan. Xo'p, Muftiy Taqiy Usmoniy hozirda islom moliyasiga taalluqli bo'lgan IOFI degan organizatsiyada ishlaydi. O'sha yerda rais bo'lgan. U organizatsiya butun dunyo bo'yicha islom moliyasi bo'yicha sertifikatlar berish, auditlash bo'yicha dunyoda birinchi yetakchi organizatsiya hisoblanadi va alhamdulillah u yerda bizi o'zbek insoni ham ishlaydi. U inson ismi Xondamir aka. U inson bilan shaxsan tanish bo'lmasam ham, u insonni Iman Us investitsiya shu proyekti orqali taniganman. O'sha insonni qaysidir ma'noda ko'maklari bilan shu Iman Us proyekti dunyoga kelgan. Xo'p, endi fatvo ikkita deganim sababi, birinchi fatvo shu Muftiy Taqiy Usmoniyga tegishli. Muftiy Taqiy Usmoniyni qisqa qilib aytadigan bo'lsam, kriptovalyuta nojoiz degan fatvoni bergan. Kriptovalyutada ham asosan Bitcoinga berilgan bu fatvo. Boshqa kriptovalyutalar, misol uchun Dogecoinlar chiqib ketdi. Shibu bor, Ethereum, Litecoin, boshqa narsalari bor. Bu narsa hamma narsa uchun emas, faqatgina Bitcoin uchun berilgan. Boshqa narsalar uchun berilmaganini sababi bular qo'pol qilib aytganda 10 chodaqa ko'payib ketdi. Bittasi chiqdi, orqasidan bunisi meme stock, meme kriptovalyuta deydi, shunaqa narsalar bo'lib, mana Dogecoin chiqdi. Dogecoinga qo'shilib Shibu chiqdi. Ko'payib ketaverdi. Shuning uchun bularda orqasidan har bittasini fatvosini qidirib berib o'tirmadi-da.
bitta eng yirigi, eng glavniy boshlangani Bitcoinga berib qo'ygan. Bu fatvosi o'sha shariat standartlari kitobida ham topishlar mumkin, adashmasam. Endi ikkinchi fatvo bu joiz deyishgan. Endi bu yerda bir narsani inobatga olish kerak. Bular joiz yoki nojoiz deyekanda, xo'p, kriptovalyutaga qaysi tarafdan yondashyapti? Pul sifatidami yoki mulk sifatidami? Shuning uchun bu narsalarda agarda shu narsani soha sifatida o'rganib, pul topmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ozgina shu narsani izlanib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi, Amerika musulmonlar konsulligi tomonidan berilgan, aynan bu ham faqat Bitcoinga berilgan, ular joiz degan va joizligini sabablarini argumentlar bilan ular ham isbotlab berishgan. Adashmasam, bu ham bir 2019-18 yillarda chiqarilgan fatvo hisoblanadi. Endi bu holatda nima qilish kerak? Ya'ni qo'limizda ikkita fatvo bo'lib qoldi, ya'ni bittasi joiz, bittasi nojoiz. Xo'p, bu holatda endi kriptovalyutani siz, men fikrimcha, ishlatmaganingiz ma'qul. Ya'ni bir tarafda bir ilm ahli, juda bu sohada tajribaga ega, ilmga ega bo'lgan inson bu narsani nojoiz deyapti. Bir tarafda uni joiz deb turibdi. Bu holatda faqatgina o'zingizga kerak bo'lganda ishlatganingiz ma'qul bu narsani. Ya'ni men ochiqni aytaman, misol uchun yolg'on gapirib o'tirmayman, shaxsan o'zim kriptovalyutadan foydalanaman. Lekin kriptovalyutani olib sotmayman. Kriptovalyutani foydalanishim sababi, misol uchun mana hamma biladigan Binance, Binance deyishadi. Shundan foydalanaman. Bundan foydalanishim sababi onlaynda oldi sotdi bilan shug'ullanaman. Ya'ni misol uchun birorta bir servis olmoqchi bo'lsam, birorta bir programma sotib olmoqchi bo'lsam, men oladigan joyimda, forumlarda ko'pincha chet davlatdagilar shu Bitcoindan foydalanishadi. Bitcoin yoki yana boshqa narsalarda. Shuning uchun majburligimdan o'sha narsani sizdan foydalanaman. Misol uchun bizda bilasizlar O'zbekistonda PayPal ishlamaydi yoki boshqa pul o'tkazish tizimlari yaxshi ishlamaydi. Kimdir aytishi mumkin, Kiwi bor, boshqa narsalar bor. Yevropa davlatlari, Amerika davlatlarida ko'pincha shu kriptovalyutadan foydalanishadi. Kiwi, PayPal'larda ular tushunishmaydi ham, nimaligini ham bilmaydi. Shuning uchun shu holatda, ya'ni o'zingizga ehtiyojingiz tushgan holatda undan katta foyda olish uchun emas, ya'ni uni tovar sifatida foydalanib emas, balki valyuta haqiqatdan bir o'rtadagi vosita sifatida ishlatib turib, shunda foydalanishingiz to'g'ri deb o'ylayman. Endi bundan javob chiqadiki, yana boshqa savollarga, xo'p, mining bo'yicha banklar, masalan, mining bank deb turib, qaysidir bir ikki kun oldin savol yo'llashdi, mining bankga pul tiksam bo'ladimi? Investitsiya qilsam bo'ladimi? Yoki mining bo'lishi mumkin. Mininglar o'z-o'zidan nojoiz degan javob kelib chiqadi. E'tibor beringlar, misol uchun biror narsani aytayotganimda iloji boricha harom degan so'zni ishlatishdan yiroqlashaman, nojoiz degan narsani berishga harakat qilaman. Sababi bu chiqarilayotgan fatvo bir kun kelib o'zgarishi mumkin. Bir kun kelib unisini o'zgaradimi, o'zgarmaydimi bilmayman va harom deyotganimda men bitta hujjatni olib sizga o'sha narsa to'g'risida yozib turib, bu narsa harom deb pechat bosib berayotgan bo'laman va sizga berayotgan bo'laman bu narsani. Ya'ni men tilim bilan aytgan narsam xuddi bir sizga berayotgan sertifikat. Ya'ni misol uchun bu haromligi to'g'risida senga sertifikat beryapman yoki halolligi to'g'risida beryapman degandagi narsa bo'lib qoladi. Shuning uchun joiz, nojoiz, bundan uzoqroq yuring, bu bilan shug'ullanmaganingiz ma'qul deb turib, ilm ahllari shu narsani iloji boricha chiroyliroq qilib sizlarga aytishga harakat qiladi. U degani, bo'ldi, buni ishlatsa bo'lar ekan, salpal nojoiz joyi bor ekan degani emas. Ular iloji boricha shu fatvo berayotganda ham ular qo'rqishadi, albatta, biron narsani halol yoki harom deb qo'yishdan, noto'g'ri fatvo berib qo'yishdan. Shuning uchun sizlarga qaytarib o'taman, bu narsani men nojoiz deb bilaman va iloji boricha valyuta sifatida, ya'ni tovar sifatida aylantirib sotishinglar nojoiz. Iloji boricha undan foydalanmanglar. Qaysidir holatda ehtiyojingiz tushganda o'shanda sotib olib kimgadir to'lov sifatida ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Shu qisqacha kriptovalyuta to'g'risidagi fikrim va
bu narsani iloji boricha ma'lumotlarda sizlarga fatvolarda yetkazib berishga harakat qildim. Bu yerda iloji boricha o'zim fikrimdan yiroqroq bo'lgan holatda, bor ma'lumotni sizlarga neytral bo'lgan holatda yetkazib berishni xohladim. İlacı borcu bu narsani tarqatinglar, shu kriptovalyutaga, tradingga yangi soha sifatida kirib kelayotgani uchun qiziqayotganlar ko'rsin. Sal bo'lsa-da, mayli, misol uchun bizni aytgan yo'limizdan yurmasin, lekin kimdir o'ylab ko'rib, shu narsadan fikridan qaytishi yoki biror narsa bo'lishiga sababchi bo'lib qolsa, juda xursand bo'lardik. Va yana eslatib o'tmoqchimanki, shu proyektimizni, Islom moliyasi proyektini yurgizish uchun ko'ngilli odamlarni ishga taklif qilib qolamiz. Bizga yordam kerak bo'lyapti. Inshaalloh, agarda aloqaga chiqiladigan bo'lsa, barcha ma'lumotlar tushuntiriladi va shu proyektda ko'proq odamga yoyilishiga, ko'proq odamga foyda berishiga sababchi bo'lib qoladi. Keyingi videoda inshaalloh Forex haqida gaplashamiz. Ko'rishguncha, xayr.